Hozirgi trendga chiqayotgan 3D formatdagi pollarimizni siz bilan rasxodi qancha qimmat yoki arzon chiqishini ko'rib chiqamiz. 3D formatda tagiga dekoratsiya qo'yib, buni 5 sm ga quymoqchi bo'lsangiz, buning uchun bizga 1 kvadratiga 50 kilolik epoksid materiali kerak bo'ladi. Uning uchun bizga narxini ko'rmoqchi bo'lsangiz, hozir surishtirganim bo'yicha 78 ming 1 kilosi turar ekan. Undan ko'ra sizga arzon variantini tushuntiraman. Buni o'rniga siz mikrotsement yoki mramordan plitkalarni 60 ga 120 formatini qilsangiz, sizga ancha arzon va uzoq yilga chidab beradi.